Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Matonat bo'lgan voqea. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Sabr gapda o'tirar ekan, o'rtada qayta va qayta aylangan ikki bolalik beva haqidagi suhbatga istamaygina aralashdi. Kim ekan? Qayerda turar ekan? Ha, eri o'lgan bittasi. İkide balası bilan qolibdi. Uylanib olar edim ku, lekin xotini meni yeb qo'yadi. Juda nozanin ayol. Bir iki ko'rganman dedi Shavkat. Sabrinchidan beri ko'nglida o'ylab yurgan narsasi qarshidan chiqqanidan xursand bo'lib, ayolning manzilini oldi. O'zimda 3ta, ayolda 2ta. Ha nima qilibdi? Boqib olaman. Asosiysi ayolning uyi bor ekan. Ro'zg'orini qilib bersam, kiyim kechagini olib bersam, o'yladi Sabir. Sabir bevani ko'rganda aqli qochdi. Do'sti Shavkat aytgancha bor ekan. Juda go'zal ayol edi. Ayolga sovchi bo'ldi. Qayta-qayta qo'lini so'rab bordi. Va nihoyat ayol rozilik berdi. Sabir ayoldan mahrga nima olib berishini so'raganda, ayol o'zingiz ko'nglingizdan chiqarib bera qoling deb javob berdi. Ayol Sabirni jo'mart deb o'ylagan edi. Shu xolos. Sabir ko'nglidan chiqarib mahrga 100 dollar berdi. Ayol yutundi. Bir og'iz so'z ayta olmadi. Iymanib, andisha qilib xato qilganini tushundi. Sabir kunda kunduzi kelishini boshlab yubordi. Kechasiga birinchisining yonida bo'lar edi. Kunlar shu zaylda o'tardi. Sabirning quruq qo'l bilan kelishi, yotib-yotib damini olib ketishi ortiq Kamilaning joniga tekkan edi. Sabir aka, sizdan iltimos. Har kuni kelishingiz shart emas. Haftada bir kelsangiz yetadi. Siz kelganda hamma ishlarimni tashlab, siz bilan ovora bo'lib qolyapman. To'g'ri tushuning. Ro'zg'orga qaramasam bo'lmayapti dedi Kamila. Kamila uyda tikuvchilik qiladi. Erga tekkach hamma ishini tashlab qo'ygan edi. Eri doim ko'tarib keladigan ikkita bo'lka non bilan bitta idish sariyog' bir oilaga urvoq ham bo'lmaydi. Sabir istamaygina Kamilaning aytganiga rozi bo'ldi. Kamila turmush qurganiga 5 oy bo'ldi. O'sha. Ikkita bo'lgan non, ba'zan sariyog', ba'zan kartoshka piyoz. Oradan 2 yil o'tdi. Kamila ishlab topganiga 2 xonalik uyni 4 xona qilib oldi. Sabrga mazza. Keladi, ketadi. Kamila eri kelishi uchun tansiq taomlar, pishiriqlar pishiradi. Uy to'lovlarini o'zi to'laydi. Bozor o'charini o'zi qiladi. Eri erlik qilayotgani kammi? Osonmi boshqa oilaga ikkita bo'lgan non bilan sariyog' ko'tarib borish? Kamila 2 yildirki ro'zg'orni o'zi ko'taradi. Sabir tayyoriga oshufta. Xotinini duo qila-qila oldiga qo'yganini yeydi. Kamila faqat sabr qiladi. Turmushga chiqqaniga pushaymonlar yedi, lekin indamaydi, ichiga yutadi. Odamlarning gap so'zidan cho'chib ajrashmaydi. Va nihoyat Kamila kutgan kun keldi. Sabrning birinchisi Kamilani bilib qoldi. Uning uyiga to'polon qilib keldi. Aksiga olib, Sabir ishtaha bilan Kamila pishirgan somsani paqqos tushirayotgan edi. Sabirning to'polondan xushi boshidan uchdi. Kamila bosiqlik bilan dedi. To'polon ko'tarishingiz shart emas. Eringizni olib chiqib ketavering. Ayol Sabirga qarab shang'illadi. Talog'ini berib chiqib ketasan. Yoki kuningni ko'rsataman. Sabir rangi o'chib,
Kamila'ya karadı yo, sekin gene talaksan dedi. Kamila'nın yelkasidan tog' ag'darilganday yengil bo'lib, mingdan ming roziman. Yaxshi boring. Oilangiz bilan qo'sha qaring dedi, ichidan xursand bo'lib. Sabr qaytib kelmadi. Kamila ham boshqa er qilmadi. Shunga qaror qildi. O'zining ishi, kuchi bor. Yo'lini topib ketadi. Bolalarga qo'shib, yana bittasini boqish unga ancha og'irlik qilayotgan edi. O'sha og'irlik sabr ketgach yo'qoldi. Shunday er bo'lgandan bo'lmagani tuzuk deya yengillikni his qildi. Tamam. Muallif noma'lum. Hikoya Telegramdagi ibratli hikoyalar kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. İbratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. İbratli hikoya kanali. İbratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.